Silos zo'r. Silosga gap yo'q, kelinglar. Silos zo'r, dehqonni peshonasi sho'r. Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, hurmatli chorva ishqibozlari. Katta yangi yerga tushganmiz. Katta поле, juda ham katta поле. Narxlar keskin o'zgardi. Mana bosh chiqarmagan silos dedi, mana bosh chiqarganiga keldik. Доставка ga mashinalarimiz ham bor. Vodiy bo'ylab masofaga qarab, uzog'i, yaqiniga qarab kelishiladi. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Telefon nomerlari mana 91 669 69 68. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Vodiy bo'ylab necha pul yetkazib berasiz? 700 so'm yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab 700 so'm yetkazib berasiz. Yana yo'li bor. Скидка shunga o'xshash bir nimalar qilib berasizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Beramiz. Bo'ldi. Beramiz. Like bosib, shu silosga qiziqayotgan tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Silos holati mana shu, mana bu akalarimiz ham bemalol telefon qilaverasizlar, yetkazib beraveradi. Silos zo'r. Silosga gap yo'q, kelinglar. Silos zo'r, dehqonni peshonasi sho'r. Doim shu dehqonni muyumi endi pul bo'lay deganda mana bunaqa ishlar bo'ladi. O'zbekiston 3 1 ga yutkazadi. Do'stlar, qadrdonlar, bittadan like bosib, silosga qiziqayotgan tanishlarga jo'natib qo'yinglar.